Xayrli tong hammaga. Yaxshimisizlar? Kasallar yo'qmi? Yaxshi ishlayapsizlarmi? Ayniqsa yangi kelganlar. Ishlaylar, o'tganlarni ko'rmay. 3 marta o'tganlarni ko'rsam, kilometrlarni ko'rsam, chiqishlaringni berib yuboraman. Yaxshi ishlaylar. Yo'lni tarqaringlar. Ya unaqa joningizni qiynab ishlashni shart emas. Oylik bir xil baribir damal ishlayvering. Ha, yo'q. Bu folga uchun emas, o'zim ishlayman. Nomni halol topish kerak. Aka, bu ishlashingizga bu ishni eksakka qilishni gap tashlaysiz. Biz bu ishni epga chizamiz. Men bir o'chir ishlamayman. Topekda nonimizni halollab yeyishimiz kerak. Aytdik-ku folmen. Ogohlantirib 3 marta ishlamasdan o'zlar. Endi dam olsam bo'ladi 5 minut. Birinchi ogohlantirish. Sizlarda ham shundaymi? Itda ishlab turib, dam olgan paytda kelib turadimi boshda? Ha, uka. Yangi keldingizmi? Ha, unaqa joningizni qiynab ishlasiz shart emas. Ha, ishlasangiz ishlamasangiz oyligingiz bir xil. Nima dedingiz?